Zafira jili 2008, motor 1.8, четкий состояние, birin so'm вложения si yo'q. Короче, kelasiz, pulni varaq urasiz, короче, aynan mashinani olib ketasiz. Учёт ga qo'yishini uni shu, короче, o'zimizning basharinamni o'nsin maslahat qilsangiz bo'ladi, maslahat qilsangiz bo'ladi. Mashinaning chirigi bitta mana shu yerda chirik boshlangan, chirigi bilan уже yo'q, sababi bitta mana shu kirilda mana shu chirigi bor, tamom. Mashin 2008, to'rtta prestij diskeda, prestijni шиповый yangi balon qo'ygan, шиповый. Kim olgan odam endi летний qo'yadida. Ikkita oldi электропакет, электропакет. Короче, bu память сиденья emas ekan. Mashin пол оборот da завод bo'ladida buni. Tamom, mashin уже заводить bo'ldi. Mashinda hech qanday расход i umuman yo'q. Эваковрик пол qo'yilgan. 7 kishilik, shofyordan boshqa yana 6 ta места si bor. Граница ga qatnayman degan, FMS ga qatnayman degan, короче, jatqizlab ustiga bagaj qo'yib yuk tashiyman deganlar любой xil aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mashinaning orqalari. Buna bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Чехол, pol. Endi bunisiga ahamiyat bermasaki, bunisi ayna bu, короче, laypay bo'lmasligi uchun. А так mana ichini ko'rsating. Orqada yana ikkita joy bor. Mana ikkita joy bor. Короче, pul qilaman degan odamga четкий variant, четкий variant. Mashining shuncha aybi bor. Boshqa birin xil aybi yo'q. Mashining narxiga bo'ladigan bo'lsa, aynan bitta laykni bosing, endi keyin men narxini aytaman. Hammasi ideal состояние da, o'zimizning bolalarning mashina. Любой xil, любой время kelib mashinani ko'rishingiz mumkin. Mashinaning narxi 500 ming rubl. Telefon nomeri +7 985 558 17 91. Muomalasi bo'ladi, как русский muomala deydi, за заправка. Короче, скидка qilamiz. А так mashina aynan ideal состояние, shu qo'limdan любой время kelasiz, qabul qilib olasiz. Mashina buni tomondan keltir, ko'rdi. Bu tomonda chirik yo'q aynan. Faqat shu tomonda chirik bor. А так mana eshiklari полный, haligi irchilib, pirchilib qolgan jeri yo'q. Mashin pol birin xil вложения si yo'q. Motor massa jemaydi. Коробка нормальный. Shu aytadi, kalla bashara javob aynan. Любой xil. Mashina kelasiz, o'zim qo'limdan qabul qilib olasiz, kelasiz, ko'rasiz. Tamom. Qaysi yo'ldan qancha kilometrdan kelasiz, aynan заправка pulini minus qilaman. Mashina shunday baraka qilamiz. Joyida aynan qalin купли продаж qilib beramiz. Насчет учёт ga qo'yishni va egasi bilan gaplashiladi aynan. Shunchasini aytib qo'yamiz. Egasi o'zimizning tanish bolalar, maqsad o'z личный men o'zim yaxshi taniyman. Nima deymiz? Bemalol aloqa chiqaversa, наличие qo'limizda hozir mana shu Zafira 6 kishilik ham qo'limizda turibdi. Jalan zamon bo'lsin.